Assalomu alaykum. Buxoro viloyatining Olot tumanidagi polvonlar qishlog'idamiz. Ushbu qishloqda Qurbonoy opa Tursunova hamda Rustam Turayevlar xonadonidagi farzandlarning barchasi ibratli. Ular orasida fan doktorlari, jahon chempionlarining borligi, aynan ushbu xonadon sohibi sohibasining tashabbusi bilan xonadonda muzey, maxsus kutubxona tashkil etilganligi haqida bizga aytishdi, albatta tasvirga olib ko'rsatuv qilishimizni iltimos qilishdi. Bugun ana shu niyatlarimiz ijobat bo'libdi. Barchangizni ekran qarshisiga taklif etamiz va ushbu xonadonga kirib boramiz. Biz bilan birga bo'lsangiz, albatta farzand tarbiyasida umuman hayotda baxtga erishishni kalitlari haqida biroz esada bilib olasiz degan umidimiz bor. Nazarimizda mana shu xonadonda ko'plab insonlarni ko'ryapmiz. Shu joyga qarab boramiz. Abdullajon, ketdik. Aynan sizning xonadoningizda maxsus uy muzeyi tashkil etilgani haqida gapirishdi-da. Bilishimizcha g'oya muallifi siz. Ko'rsatasiz endi muzeyni. Amaliyotchisi kim? Xo'jayinim To'rayev Rustam aka. Turmush o'rtog'imman, bir 50 yilga yaqin shu soha bilan o'qituvchilik, trener, murabbiylik bilan shug'ullanib kelyaptilar. O'zim ham 36 yil o'qituvchilik qilganman. Keyin o'g'lim, katta o'g'lim Farhod taniqli sportchi, juda ko'p natijalarga erishgan. Uchalamizni ham xizmatlarimizni prezidentimiz, davlatimiz juda yuksak qadrlagan. Kamtarona xizmatlarimizni mana xo'jayinim O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan sport ustozi, Farhod o'g'lim O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan sportchi. Undan keyin sog'lom avlod 2-chi darajali sog'lom avlod ordenini oldi. Men o'zim ham xalq ta'limi a'lochisiman. Mana shularning erishgan natijalarini bir ko'rsalar yoshlar, bir ozgina bo'lsa ham bir shundan bir xulosa chiqarsalar, nimadir shularga qalbiga bir Ezgulik urug'ini solsak, shu bizaga bir katta baxtda. Tinch o'tirmayaptilar. Madaniyat, ma'rifat, ta'lim, tarbiya ishlari bo'yicha qo'llaridan kelgan ishlarni, xizmatlarini amalga oshiryaptilar. Demak, mana bu To'rayevlar xonadonining shajarasi. Nevaralarimiz, chevaralarimiz mana shu bilsin shularni, avlodlarini. Deb shuni ijod qildik. Endi eshikdan kirib kelishimizdan bir gapni aytdingizda, 96 yoshlik momomni qo'llarida men tarbiya topganman. Shu sabab aslida bu muvaffaqiyatlarga dedingiz. Endi momona rasmlarini, portretlarini juda chiroyli qilib qo'yibsiz. Endi ko'rsating mana. Aytib bering ular haqlarida sochlarini to'qimi yerni supurardi dedingiz. Bu momamni otalari to'ra karvon bo'lganlar. Otamni bobolari mirbadal savdogar bo'lgan. Shu ikkalari shu mollarini qarshidan, men o'zi qarshidan kelin bo'lib tushganman. Qarshidan to Qizil O'rda degan joygacha mol sotganlarda. Keyin Buxoroda ham tushib shu mol ayirboshlab Buxoro amrining Turkmanistondagi noibi Mirzo Abduqodir bilan tanishib qolganlar. Keyin shu katta qizlarini shu Mirzo Abduqodir boy degan insonga berganlar. Bu kishini tuyavani kajavasiga solib, qarshidan Buxoroga kelin qilib uzatganlar. Sochlari shu kajavani taxtalarini orasidan chiqib ketganlarini shu bu kishini singillari menga aytib beradilar. Shu ta'sirlanib ketaman. Ha, keyin Buxoroga kelgandan keyin bu kishining savodlari zirak bo'lganlari uchun erlari bu otibibiga berib bu kishini eskicha savodlarni chiqarganlar. Keyin bu kishining farzandi bo'lmagan. Keyin bizlar tug'ila boshlagandan keyin mani izimdan singlim tug'ilganda mani olib shu kishi tarbiyalaganlar. Ha, tizzalarini ustiga yastiqni qo'yib, yastiqni ustidan oppoq supni yozib, bu kalomi Alloh. Keyin men tinglab uxlab qolardim. Bu kishi allamahalgacha kitob mutolaa qiladilar.
Demak, bolaligingiz, eng go'zal damlaringiz mana shunday zukko, zaki momoni qo'llarida o'tgani uchun ham bugun hozir ham o'zingiz tinib tinchimayapsiz-da. Muzey ochgansiz, kutubxona tashkil qilgansiz. Nafaqat turmush o'rtog'ingizni maktablarida, hattoki uyda ham. Hozir kutubxonani ham albatta ko'rsatamiz. Qancha kitob bor uydagi kutubxonada? 500 ga yaqin kitobim bor. Kitobga mehr muhabbatni bizlarga ko'proq otam singdirgan badiiy asarlar o'qishinda. Men cho'lga ketyapman balam, kitob o'qishga vaqtim bo'lmaydi, u yoqda svet yo'q. Sen menga shu oltin zanglamas kitobini o'qiysan-da, men kelgandan keyin menga aytib berasan dedilar. Keyin men u kitobni 7-sinfda o'qiyman, o'qib chiqdim. Keyin otam bir 3-4 kundan keyin keldilar, keyin avqatlanib bo'lgandan keyin qani aytib ber, qani o'qigan kitobini dedilar. Men kitobni aytib beryapman, lekin xatolarimni otam tuzatayaptilar-da. Keyin katta bo'lganimdan keyin angladimki, otam bu kitobni mendan oldin o'qib chiqqanlar. Endi bu muzeydagi yana siz uchun qimmatli bo'lgan biror burchakni ko'rsatib bering. Eng qimmatli joylari. Mana bu kishi mana qaynonam, qaynotam bo'ladilar. Men kelganda qaynonam yo'q edilar. Vafot etgandilar. Qaynotam bordilar. Endi erka qizman. Ro'zg'orni tashlana hali bilmayman. Shu inson mana shu ro'zg'or tutishga shu erkak holi bilan o'rgatdi. Juda ham yaxshi ko'rardim bu kishi, bag'ri keng, sodda, beg'ubor inson edilar-da. Keyin xo'jayinim bir yotishda 3 yil bansada yotdilar-da, kasalxonada 3 yil yotdilar. Shunda shu kelinim ketib qolmasin deb shu bolalarimga qarab, shu ishla qizim. Men senga hamma sharoitni qilaman, ish bilan chalg'isin shu. Deb shu menga shu ko'p yordam berganlar-da. Bir qaynona qilmagan yaxshiliklarni menga shu kishi qilganlar-da. Qarang-da, oddiy maktab o'qituvchisi senator darajasiga ko'tarilsa, oddiy bir murabbiy-da. Mana shu 5 yil senatda a'zo bo'ldilar. Senatda ishladilar, mana shu faoliyatlari ana shu albomlarda, shu rasmlarda yoritilgan. Yaxshi ishladilar. Demak, insonda aql bo'lsa, iqtidor bo'lsa, sizga o'xshagan qo'llab-quvvatlaguvchisi bo'lsa, cho'lda bo'ladimi, ko'lda bo'ladimi, shaharda bo'ladimi, o'zini namoyon qiladi. Baribir o'qish kerak demoqchisiz-da? O'qish kerak. O'qish kerak. Bolalarni mana shu yoshligidan boshlab kitobga mehr uyg'otish kerak. O'zingiz o'qigan kitoblardagi qaysi qahramon siz, qaysi biri turmush o'rtog'ingiz? O'sha obrazda, o'sha haroratda yashaysiz. Men shu 8-da o'qib yurganimda Abdulla Qodiriyning o'tgan kunlarini o'qiganman. Keyin Mehrobdan chayon o'qiganman. Keyin shu kumush bo'lib yashab ko'rganman. Keyin shu yig'lardim, shu kumush o'lganda onam kelib so'kib-so'kib qo'limdan kitobni oldilar-da, bunday qilma. Kitob o'qigan, kasal bo'lib qolasan, boshing og'riydi deb onam tushuntirganlar. Keyin otamga, siz bularni hammasini kitobga o'rgatdingiz, qarang qani, bular kitobni o'qib yig'layapti deb onaginam javrardilar-da. Rustam aka binoga kirib kelishdan mana bu go'zal ibratomuz so'zlar diqqatimizni tortdi. Yaxshi so'z kuldirar, yomon so'z o'ldirar. Bu so'zlarni g'oya muallifi ham Malika Dilaromim dedingiz. Albatta, endi bu maktabni yaratish ham o'zini bir tarixi bor. Bu maktab yaratilishda ham mana shunday rang-barang, chiroyli, hikmatli gaplarni yozishda ham o'sha Qurbonoy payza xizmatlari juda katta. Hattoki mana shu sport maktabini muzeyini ham tashkil topishida ularning xizmatlari beqiyos dedingiz. Pahlavon Mahmudning hikmatli so'zlariki, pahlavon qismati bil oson emas. Kurash maydoni ko'r, kar maydoni emas. Pahlavon ul tegsa o'zgaga nafi, tegmasa nafi pahlavon emas. Ana o'shanday pahlavonlar siz rahbarlik qilayotgan maktabda ko'pmi? Bitta ikkitalarini nomlarini zikr eting. Hozir bitta statistik ma'lumotni e'tibor bering. Shu maktab mana 26 yil bo'lyapti tashkil bo'lganiga. Bu maktabdan 86 nafar olimpiada, paraolimpiada, Osiyo, jahon chempionatida g'olib sovrindorlar chiqqan. Mana shu cho'lda joylashgan maktabda. Endi yana bir narsani qo'shib o'tish agar ma'qul desangiz aytaman. Bu yerda mana shu olimpiadaga ham 3 nafar bizni bitirgan shogirdlarimiz ketgan. Bu safar. Shu safar. Faqat yana Ramziddin Saidov bu hakamlik nimasi litsenziyasini olib, o'sha yerda hakamlik qildi. Mana uni ukasi paralimpiadada
73 kilogram vazında hazır altın medalini olishga sazovor bo'ldi. Siz aytishdiki 74 ga kirganlar domla, lekin yigitlarday baquvvat yoshlikni bir o't olovi qaynab turibdi, bejiz emas ekan. O'quvchilaringizni, turmush o'rtog'ingizni qo'yingki, atrofdagi barchani bir tani bir jon bo'lib sizga qayishib ishlayotganini mana shu natijaga sizni olib kelgan desak qanchalar to'g'ri bo'ladi? Eng muhimi insonlarni sevish kerak. Kasbini. Men undan keyin ularni kasbini sevish kerak. Kasbidan qat'iy nazar men kim bo'lishdan qat'iy nazar ularni yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Bu mana vatanim, bu mana vatanimning xalqi bu. Mana bir necha yillar, endi uzoq bilan 3 yil O'zbekiston terma jamoasiga bosh murabbiy bo'lib ishlaganman. Endi bu davrda juda ko'p shaharlarda bo'ldim. 26 ta davlatning 60 dan oshiq shaharda bo'lganman. Men hayotda doim o'rganadigan odam. Men qayerga bormagan O'zbekistonni sog'inganman. Qayerga bormagan O'zbekni sog'inganman. O'z tilimni sog'inganman. O'z yeringizni sog'ingansiz. Qurog'imni sog'inganman. Qurbonoy opaning xizmatlari bilan tarkib topgan bu muzeyda siz uchun qadrli yana biror bir jihozni ko'rsating bizni ko'rib turganlarga. Balkim kelgilari kelar bu so'zlardan keyin aynan ko'zlari bilan ko'rish uchun. Ko'p bora oldin bu yerda ishlagan u kishi mana shu yerda nimaiki yozib bo'lsa, nimaiki ko'rinatilgan bo'lsa, shu kishining qo'llari, shu kishining fikrlari mana chet ellarda fikrga, o'sha ideya deydi, ideya fikrga pul to'lanadi. Mana bilyapsizmi? Mana bizni ko'rib turgan yosh ustozlar o'zlari uchun kerakli ibratli bir jihatlarni olib o'zlari faoliyat ko'rsatayotgan maktabda ishlatishar. Marhamat domla, boshlang endi. Bir narsa bor, nima qiling? Yana bir narsa qolib ketdi. Ko'rsatasiz. Mana bu ko'rayotgan narsangiz, bu Olot shahri, Buxoro viloyati, O'zbekiston. Mana bu yigitlarimizni butun dunyoga shu jamiki qit'aning hammasiga borib qatnashgan musobaqalarni ko'rsatadigan belgilar. Yosh sportchilar uchun ibratda bu. Mana Rishod Sobirov. Rishod Sobirov ham sizda. 2 karra jahon chempioni, dunyoning eng yaxshi sportchisi. Bunaqa hali O'zbekistonda chiqmagan. Ko'rsatuv tayyorlaganmiz ular haqida. Mana bir Ramzan Saidov hozirgi xalqaro toifadagi hakam, jahon chempioni kurashdan, dzyudodan sovrindor, olimpiadada 5-chi o'rin olgan Farhod Turay bor, Kamol Murodov bor, bular vaqtida Armen Bagdasarov, Abdulla Tangriyev bularning bosh murabbiysi bo'lganman. Mana bu O'zbekistonda tarix yaratilgan. Dzyudoda birinchi marta kumush medal olgan. Birminghamda, Angliyada. Haqiqatda mana shu o'zimizda shunday insonlar bor. Uchrashuvlar bo'ladi bular bilan. Master-klasslar o'tkazamiz bular bilan. Mana shunday yigitlar mana o'sha Tursunova farzandi shu. Uni Farhod deydilar. Albatta har bir sportchi bu so'zlarni o'qigandan keyin o'zida o'sha Farhodni ko'rgisi keladi, tabiiy. Albatta. Endi mana shu muzey qilishdan ham asosiy maqsad birinchidan bolalarimiz shuni ko'rsin, ibrat olsin. Farhod ham musobaqalarga ketadi, albatta sumkasida bitta-ikkita kitob bilan ketadi. Hozir ham. Hozir ham. Bo'sh vaqtimda ona mehmonxonada nimada o'qiyman. Dedi, kitob olib ketadi. Ana Sherzod o'g'lim. Kitob balaligidan O'zbekiston Respublikasining ensiklopediyasi chiqdi 14 tomlik. Shu 8-9 da o'qib yurganda Sherzod shuni kerakli joylarini o'qib chiqqan. Keyin tarix o'qituvchisi keldi-da menga birga ishlaymiz endi domla dedi. Sherzod qaysi kitobni o'qiyapti dedi. Men aytdim, bilmayman, mana shu kirib o'qiydi dedim. Keyin dedi, menga kitoblaringizni ko'rsating, men Sherzodni ba'zi savollarga javob topish uchun shu kitoblarni o'qishim kerak dedi. Ustoz. Keyin shu ensiklopediyalar, men aytdim, eng ko'p shuni o'qiydi dedim-da, ensiklopediyalarni bir haftaga berib yubordim. Keyin o'qib kelib, ha, haqiqatan ham ayniqsa mana Ibrohim Mo'minov tahririyati ostida chiqqan-ku. Shuni nimalari juda tarix o'qituvchimizga ham ma'qul bo'lib, ko'p darslarda foydalandi ma'lumotlar. Farhodni olgan faxriy yorliqlari. Keyin mana uni Farhod derlar. Uni Farhod deydilar. Nimalari? Mana buni Nyu-Yorkda eng yaxshi sportchi deb Amerikada tan olinganda berilgan mana bu. Oddiy qishloq yigiti. Mana bu Sherzodga Malayziyada eng yaxshi
инженер оқытушысы деп берілген Малайзия. Профессор оқы. Профессорға, ха, шунга берілген. Неше жашта профессор болдыңыз? 32 жашта болды. Біз мен әкем оқаларым жүде бақыл инсонларымыз. Аллаһның бізге берген ең бүйік неметлерден бірі шундай атамыз ва анамыз бар. Дадам ва анам бізлердің манан ва жисманан хақиқий инсон болып етішімізді өзлерінің күч ва ғайратларын хеч хам аямаганлар. Бізлерді хамеша манави ва модди қолдап-қуатлаганлар. Анам билан математикадан бирга дарс қилганларимиз, дадам билан физика ва биологиядан қилган савол-жавобларимиз, дадамнинг орқаларидан тушиб, кечқурунлари иссиқ, совуқ демасдан қўшни қишлоқдаги спорт залига машғулотларга пиёда бор келганларимиз ҳамон эсимда. Онам сабаби математикага қизиқдим, дадам сабабли қийинчиликларни енгиб ўтишни ўргандим. Улар сабабли орта мактабни кумуш медал билан битирдим. Ўзбекистон миллий университети амалий математика ва механика факультетини аъло баҳолар билан битирдим. Бош университетнинг математик кибернетика соҳаси бўйича аспирантурада ўқиб, кандидатлик диссертатсиясини ҳам ҳимоя қилдим. Юртимиз мустақиллик эришгач, бошқа юртларга йўллар очилди, чет элларда ўқиш, илмий тадқиқотлар қилиш ва ишлаш имкониятлари пайдо бўлди. 2004-yilda matematik lingvistikaga bo'lgan qiziqishim tufayli Ispaniyadagi Rovira Virgil universiteti matematik lingvistika ilmiy guruhi qoshida tashkil qilingan xalqaro doktorlik maktabida o'qish va ilmiy izlanishlar olib borish uchun hujjatlarimni topshirdim va qabul qilindim. Ammo oilalik va ikkita kichik yoshdagi farzandlarim bo'lgani uchun va dastlabki sarf-xarajatlar uchun yetarli pulim bo'lmagani uchun Ispaniyaga ketishga ikkilandim. Lekin onamning ruhan va ma'nan qo'llab-quvvatlaganlari va dadamning barcha yo'l va dastlabki yashash xarajatlarim uchun bergan moddiy yordamlari ularning men safarda bo'lgan paytimda oilamga egalik qilib yordam berganliklar sababli Ispaniyaga keta oldim. Bu yerda va keyinchalik Germaniyada o'qidim, ilmiy izlanishlar olib bordim. Matematik lingvistika sohasi bo'yicha falsafa fanlar doktorlik dissertatsiyasini muvaffaqiyatli himoya qildim. Keyinchalik ham qator Yevropa va Osiyo mamlakatlaridagi universitetlarda ilmiy izlanishlar olib bordim va ishladim. Va bularning eng asosiy sabablari yana dadam va onamdir. Onam farzandlarining baxtini o'z baxti deb biladigan ayol. Dadam otlariga qo'ygan maqsadlarga erishishda har qanday qiyinchiliklardan chekinmaydigan, yengib o'ta oladigan metin temir irodali odam. Biz farzandlarning, nevaralarning baxtiga dadam va onam hamisha sog'-salomat bo'lsinlar. Alloh dadam va onamga ikki dunyo saodatini ato qilsin. Ingliz tilida yoqladi. Ikkita akademik qatnashdi. Akademik Shavkat Ayubovmi? Shu kishi. Ana shu kishi qatnashdilar, keyin yana bir kishi qatnashdilar. Keyin Polatov domla ilmiy rahbarlar Abdumajid Polatov. Keyin yoqlab bo'lgandan keyin shu ayib faytilarga o'g'lim 3 ta nuqta qo'ymasanga 2 yildan keyin doktorlikni kutaman dedilar. Keyin rus tilida savol-javob bo'ldi. Keyin oxirgi so'z himoya qiluvchiga dedilar. Keyin agar ruxsat bersangizlar dedi, ona tilimda gapirsam dedi. Keyin mayli mayli o'g'lim mayli dedilar. Keyin men tribunada nima ko institutlarni ke balandroq-ku, baland. Hayajonlanib o'tiribsiz. Ha, o'tiraman. Men dedi eng avvalo dedi birinchi ustozim onam dedi. Meni fanga yo'naltirgan. Men yig'lab qo'yverdim shu vaqt. Onamdan minnatdorman. Rahmat onajon dedi. Ular ham hammasi menga qaradi, shu yerga qarayman, ikki ko'zimdan yosh oqadi. Bu mo'jazgina kutubxonamda 500 ga yaqin kitob bor. Shuni bir hammasini desam-ku bo'lmaydi, 80% ni o'qiganman. Keyin bu kutubxonadan faqat o'zim emas. Mana shu qishlog'imizdagi kitobga qiziqadiganlar ham kelib olib ketadilar. O'qib, bemalol. Ha, mana Hakim aka deymiz, qo'shnimiz, mana Ergash aka Inoyatov. Yaqinda mana odamiylik mulkini o'qib ketirib berdilar shu kishi. Keyin men uchun qadrli bo'lgan mana Alisher Navoiyning Xazoin ulmoni kitoblari bor. Keyin mana bu yerda alohida Xamsaning 5 ta kitobi bor. Demak, Hazrat Navoiyga muhabbatingiz boshqacharoq. Satrlardan endi so'z isboti bilan aytib bering. Mehri ko'p ko'rgizdim, ammo mehriboni topmadim. Jon bashiy qildim fido, oromi joni topmadim.
G'am ila jonimga yetdim, g'amgusori topmadim. Ishq ichra o'zimdek notavoni topmadim. Ish kuyida 100 ming malomat o'qiga bo'ldim nishon, bir kamon abruda tuzliqdan nishoni topmadim. Ko'p o'qidim Fomug'u Farxoti Majnun qissasin, o'z ishimdan bo'yla jabroq dostoni topmadim. 9-fevral bo'lsa, 9-fevralni doskaga yozardim-da, bolalarga qarardim-da, Navoiydan bir 4 satr aytardim. Bugun qanday kun bolalar? Ham bugun Alisher Navoiy tug'ilgan kun. Kelinglar, 5 daqiqa Navoiy xonlik qilamiz. Ximiya darslar. 3-4 minut shu bolalar 4 nimalarni biladilar, ruboylarni biladilar, g'azallardan biladilar. O'zim aytaman, shu aytib keyin darsni boshlab ketamiz. Keyin ozginagina Navoiyning tarixidan aytib beraman, chunki Navoiy haqida juda ko'p kitob o'qiganman. Siz bilan suhbatlashgan odam ximiya fani, kimyo fani o'qituvchisi emas, balki ona tili adabiyoti fani o'qituvchisi deb o'ylaydi. Aytishganmi o'zingizga ham? Ko'pincha adashib aytganlar, ona tili adabiyotdan dars berasim degan vaqtlar bo'lgan. Ximiyani ham yaxshi ko'raman. Ximiyani ham yaxshi ko'raman, chunki shu 36 yil ximiyadan dars berdim. Qaytib tug'ilsangiz, qanday kasb sohibasi bo'lardingiz? Men mana shu bolalarni o'zimning hayotim deb bilaman. Bolalar juda yaxshi ko'raman. Mana o'qituvchilar bolalarni shovqindan zerikdik. Yo nima desalar, menga shu bolalarni shovqini, qichqiriqlari xuddi bir musiqa sadosida eshitilardi. Mana shu uyda ham bolalarim shovqin qilsa, men uncha e'tibor bermasam, xo'jayinim qanday chidab o'tirsan desa, qo'ying. Bolada bular. Aytib olsin. Shovqin qilsin. Bolada bular. Shu bolani yaxshi ko'raman. Baribir o'qituvchi bo'lardim. Domla 21 yil gap so'zsiz maktabni boshqarganlar. Bunaqangi inson kamdan kam bo'ladi. O'rnak deb bilaman, shunday havas qilaman. Xuddiki Domlaning farzandlarini ko'rib, mening ham farzandim xuddi shunday bo'lsa degan edim. Mana bugun mening farzandim ham fizika, matematika va falsafa fanlar doktori bo'ldi. Onam desam arziydi ustozimni. O'quvchi bo'lib qo'llarida tarbiyalanganmiz. Ustoz bo'lib kelib ham ana shu bu kishi pensiyaga chiqqunlaricha, pensiyaga chiqqanimizgacha shu qada shu kungacha ham mana shu ustozning maslahatlarini olib ustoz bo'ldik. Qancha gapirsam ozda endi. Shifokorlik kasbiga qadam qo'yishimga ustozim sababchi bo'lganlar, ximiya biologiyaga yo'naltirganlar bizani. Eng avvalo shu ustozimdan o'rgangan birinchi narsam kitobni sevish hamda shu o'qish bo'lganda. Mani klinikaga borsam, navbatsiz mani kutib oladi, navbatsiz o'zing qiladi, navbatsiz dardimga shifo Hozir biz 240 o'ringa mo'ljallangan olimpiada g'oliblari va ishtirokchilarini kamolga yetkazgan Olot tumanidagi olimpiya va milliy sport turlari bo'yicha davlat ixtisoslashtirilgan maktab internatidamiz. Agarki bu maskanga tashrif buyursangiz, xuddiki bog'orroqqa kelganday o'zingizni his etasiz. Bizni quvontirgani esa mana bunday go'zal, ixcham, mo'jaz favoralar ham ichki ishchilar kuchi bilan bunyodga kelgan ekan. Rustam aka, butun maktabni hududini gul-gulzorga aylantirib yuboribsizlar. Mana ambar gullardan shaxsan terdim. Rozi bo'lasiz. Hidlari ham boshqacha, o'ylaymizki, bu sportchilarga, xodimlarga boshqacha bir haroratni, zavqni, kuchni beradi. Bilasizmi, bu gul har bir kishiga bir hayotda qiziqadigan ham bu gul mana hayotim desam xato qilmayman. Chunki e'tibor qilgan bo'lsangiz, kirib kelishda ham gullar gullayapti. Endi bu odamning kayfiyatini ko'taradi, odamning qandaydir ruhiyatini tiklaydi. Gulga qaragan odamning ko'ngli yumshoq bo'ladi.
Qurbonoy opani qanchalar xizmatlari bor bu kutubxonada? U kishi shunaqa bir bag'ri keng ayolki, uydagi kitoblarni ham ketirib beraveradi. Hammasini olib keldilar. Norozilik qilmadingizmi? Mashina emas. Endi 100 dan oshiq kitobni sovg'a qilingan. Uyimizda hali bu narsalar bor, kitoblarimiz ham. Chunki kitob o'qimagan odam dunyo qarashi unchalik darajada bo'lmaydi. Hozir ayniqsa sportchilarimiz mana terma jamoa bilan ishlagan vaqtimda ham bironta kitob o'qimagan inson yo'q edi, sportchim yo'q edi. Mana hozir ham har chorakda o'qigan kitoblarni sarhisob qilamiz. Kim qancha kitob o'qidi? Musobaqa bo'ladi, mushoira bo'ladi, kitob o'qish bo'yicha munozaralar bo'ladi kitoblar to'g'risida. Endi yana bitta haqli savol tug'ilyapti. Butun mashhur o'quvchilaringizni rasmlarini, portretlarini kutubxona bo'ylab, maktab bo'ylab ilib qo'yilgan diqqatimizni tortdi. Ularni o'zlari ham mana shu qadrdon maktablariga tez-tez kelib turishadimi? Faqat rosti. Endi to'g'ri kelib ketadiganlari ham ancha bor. Mana Ramzini say deb kelgan, doim kelib ketadi. Farhod turib, doim kelsa kelib bolalarni uchrashadi. Rishod Sabirov ham vaqti bo'lgan o'tganda albatta bu yoqqa o'tsa kiradi. Boshqalar ham shunaqa hech qanaqa bu yerda muammo yo'q. Chunki bir tuz yegan 40 yil salom degan bular ilm olgan berdi. Non tuz yegan. Keyingi tasvirga olish maydonchamizga bormoqchi edik, lekin Rustam aka, mana shu joyni ko'rmay ketmaysiz deganlari uchun bizni ko'rib turgan muxlislarga ham bu joyni ko'rsatishni lozim deb topdik. Nimasi o'ziga xos Rustam aka, nega bunchalik ko'rishimizni xohladingiz? Men mana shu sport zalini 11 yil orzu qilganman qurilishini. Juda ham uning nimasi uzoq endi tarixi. Tarixi har bitta narsa qiyin bir qancha qiyinchiliklar evaziga bo'ladigan narsa. Bu O'zbekistonda o'quv mashg'uloti o'tadigan yagona sport zali bu. Yagona sport zalidamiz. Olot tumanini chekka bir hududi desak xato qilmagan bo'lamiz. Xuddi Toshkentda azimda turganday o'zimizni his qilyapmiz, chunki sharoitlar, go'zallik xuddi o'shanday haroratni kasb etyapti. Bu mana bu kurash gilamlari tatami deyiladi. Bular endi o'sha Germaniyadan keltirilgan, Avstriyadan. Bular eng yuqori sifatli tatamlar. Bu bir, ikkinchidan bu binoning qurilishini ham o'zining bir o'zgacha tarixi bor. Uni qurilish tashkiloti olgandan keyin chala qoldirib ketdi bular. Endi mana shunga mana shu ishlaydigan ishchilarimiz, o'zimiz hammamiz bir tan bir jon bo'lib qolgan ishni o'zimiz qilganmiz. Xodimlar bilan. Ishchi mana shu o'zimiz ishchi xodim, trenerlar asosan mana bu ishlaydigan erkaklar, ayollar ham shunga qarashgan. Shuning uchun men doim aytamanki, men ayollarimdan, odamlarimdan minnatdorman, ta'zim qilaman deb aytganman. Bu gapni quruq aytib bo'lmaydi, chunki ular mehnati naqadar Demak, mana shu sport zalida respublika miqyosidagi musobaqalar ham o'tadi. Biz bu yerda nafaqat respublika xalqaro musobaqalar o'tkazamiz. Chunki mana bu 3 ta tatami buni o'zini talablari bor. Shu talabga mos kelsagina shu yerda musobaqa o'tishga ruxsat etiladi. Mana bu yerda yana bitta narsani aytayim. Mana bu chap tomonda turgan mana ustozlarim bor. Ha, ustozlar har birta o'quvchi kirgan vaqtda o'quv mashg'ulotiga aytaman. Bir narsani esdan chiqarma. Ustoz otangdek ulug'. Mana shu Turayev Rustam, mana shunday darajaga yetishimga ko'proq shularim sababchi. Siz o'zingiz ustoz, hattoki farzandlaringiz uchun ham ilk ustoz va yana bir o'g'lingiz bugun dunyoni rivojlangan bir mamlakatida matematika fanlari bo'yicha falsafa doktori bo'libdilar. Eng katta o'g'lim Sherzod Turayev oldin Malayziyada ishlagan edi, mana hozirgi kunda o'sha Saudiya Arabistoni Al-Ayn shahrida o'sha yerda universitetda dars beradi. Har bir ota-onaga mana shu farzandini yaxshi kunni ko'rish nasib qilsin. Agar ilm olamida ketganimda bu payt Qurbonoy opangiz fan doktori bo'lardi dedingiz. Nima yo'l bermadi? Men endi oilam qaynotam rahmatli kishining nabiralari, turmush o'rtog'im kasalmandroq bo'ldilar. Shuning uchun shu oilani tanladim, ham maktabga ishlashni yoqtirib qoldim.
Demak, ilm qilmagan bo'lsangiz ham bugun professorlarni onasisiz. Xudoga shukr, ha, Xudoga shukr. Ishlayaptilar, izlanyaptilar. Ha, Xudo xolasa, hali yana mana ikkita nevaram inisini a'lo baholar bilan tamomladilar. Mana magistraturaga chet elda taklif tushyapti. Kirib o'qisalar, bular mana orzularimni, armonlarimni ro'yobga chiqaradi. O'zingiz yo'naltirdingizmi bularni? O'zlarida xohish bo'ldimi? Ibrat olishdimi jarayonni kuzatib? Menda bizani oila muhitimiz mana oqshom bo'ldi, xontaxtaning ustiga kitoblar qator chiqadi. Hozir ham. Hozir ham masalan kimdir kanspega yozadi, kimdir kitob o'qiydi, kimdir yozadi. Keyin mana Sherzodni bolalar chiroyli rasm chizardi. Shu muhit, keyin savol-javob, suhbatlar hammasi kitobga, fanga qiziqib ketdi shu bilan. Hali bugun shunday. Keyin bo'sh vaqtlarimda hozir ham nevaralarimga she'r yodlataman. Bu maktabga tayyorlab beraman. Savodini chiqarib, harflarning hammasini tanib, keyin o'qishga boradilar. Ikkita kelin bilan yashaysiz ekan. Katta yerlaringiz ham bor, qishloq xo'jalik ishlari. Endi qaynona bo'lib, mazza qilib, yetti qavat ko'rpachani ustida o'tirib, farmon bibi bo'lib, ishlarni buyurib o'tirish o'rniga endi ijodni boshlabsiz. Endi kuch qayerda? Endi Xudoga shukr, farzandlarimdan, turmush o'rtog'imdan doim meni qo'llab-quvvatlab turadilar. Siz haqingizda qishloqdoshlaringiz shu qadar bir iliq so'zlarni aytishdi, hattoki siz bilan birga ishlagan Adolat opa 3 oydan beri aynan siz haqingizda ko'rsatuv tayyorlashimizni iltimos qiladilar. Nazarimda bu mehnatlaringizga berilgan mukofot. Ha, rahmat. Bu ish paytlarida chiroyli childirma ham chalar ekansiz. Ozmoz. Ozmozgina, ko'p emas. Ozgina. Juda zo'r aytadi, juda zo'r aytadi. Nabirangizmi yo o'quvchingizmi? O'quvchim. Onasi ham o'quvchim, otasi ham, o'zlari ham. Buni yapa. Bitta improvizatsiya qilib ko'ramiz endi. Marhamat. Demak, shogirdlikka olsangiz bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi, ustozimiz. Demak, ustoz, agar childirmachi bo'lganingizda ham childirmachilarning nonini yarimta qilasiz. Shuning uchun bu birinchi martami? Birinchi martami. Qanaqa? Maktabda o'zimiz davralarimizda. Yo'ldosh ketib qolibdi. Yo'ldosh shular aytib, dutorchalarda men doirasida edim. Ha, demak, bu birinchi marta emas. Har vaqt tajriba bor.
Onajonim, bir umr sog'omon boshimizga yuring. Har doim boshimizda bo'ling. Onajonim, sizni qariganingizda ham shu go'zalligingiz hech qachon tark etmasin. Sizni juda yaxshi ko'raman. Men eng avvalo shu halol yashashni. Undan keyin oilada beriladi. Bir allomay zamondan so'rashdi. Eng go'zal hayot qanday hayot? Shunda allomay zamon o'ylanib javob aytdi. Sog' salomatlikda, tinch osoyishtalikda o'tgan hayot eng betakror hayot. Shunda afsus va nadomatlar iskanjasida qolmaysiz. Bugun Olot tumanidagi polvonlar qishlog'ida istiqomat qilguvchi ushbu xonadondagi ibratli taraflar sizga ham manzur bo'ldi degan umidimiz bor. Chindan-da oilalarimiz mustahkam bo'lsa, ibratli taraflarni biz ota-onalarning o'zimiz namuna qilib ko'rsata olsakgina muvaffaqiyatlarga erishamiz. Xayr, omon bo'ling.